Kamaz minadiganlarga лайфхак. Tormozniki. Mana. Переделка bo'ldi. Nariyoqqa sol, nariyoqqa. Ne bu taraf, da? Mana. Yumshoq bo'ladi tormoz. Nima aytib ketganda? Chakmanda polisidir bu. Поршень полоса? Поршень полоса. Birlar taniydi manimi? Ступица ni ana balon qotiradigan. Шпилька. Шпилька. Шпилька dan qilib turib, yo'qdan borda. Xullas, Kamaz Yevro bo'lyapti. Ступица lari. Mana bittasi tayyor. Mana ступица qo'yilyapti. Mana. Krokodil zilli ступица si. Mana o'ziniki. O'zini eskisi bu. Mana ustamiz.